sportkarning taqdiri nima bo'ldi? Navbatdagi lavhamizda bunga o'zingiz guvoh bo'lasiz. Inson o'z mehnat samarasini ko'rganda qalbi quvonchga to'ladi. Ko'pchilikka ijtimoiy tarmoqlar, qolaversa televideniya orqali yaxshi tanish bo'lib qolgan. Yangi Marg'ilon shaharchasida yashovchi havaskor ixtirochi Murodjon Umurzaqov ham shunday kunlarni boshidan o'tkazmoqda. Uning 7 yillik mehnati nihoyat o'z mahsulini berdi. Havaskor ixtirochi tomonidan qo'l bola usulda yasalgan yangi sportkar Farg'ona ko'chalarida namoyish etildi. Umuman bunoqa natijani kutmaganim to'g'risi. Mashina o'zini tutishi, yo'lda xarakteristikalari nihoyatda haqiqiy o'sha zavoddan chiqqan mashinalarga yaqin. Hech qanaqangi bir nimasi yo'q. Yurishlari yaxshi. O'zini yo'lda tutishlari nihoyatda yaxshi. Hammasidan ko'nglim to'ldi. Dastlabki natijalarni ko'ryapsiz-da? Siz aytaylik shuni sport mashinasi yasashni bir orzu qilgandingiz, to'g'rimi? Ana shu sport albatta, albatta. Sport mashinasini talablarga javob bera oladi. Ko'rinish tomonidan aniq javob beradi, 100% javob beradi. Endi xarakteristika tomonidan agar dvigatelini kuchaytirilsa, xarakteristikasi yetib oladi. Sport avtomobil degani o'zi minish uchun unaqa qulay bo'ladi, yurish uchun qulay bo'ladi, lekin o'zida komfort bo'lmaydi. Lasetti'dan Ferrari nomi bilan ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan shov-shuvli voqea haqiqatga aylandi. Faqat u endi Ferrari emas, o'zimizning tilda ham jaranglaydigan Muratti bo'ldi. Men birinchi o'rinda shu haligi chet el avtomobillarini ko'ramiz. Bugatti Britaniyadan chiqadi, Lamborghini'lar bo'lsa, haligi nima deydi, o'sha yurtni, o'sha mashinalar o'sha yurtni qandaydir obro'sini ko'taradi-da. Bizning mashinamiz endi bu qandaydir eksklyuzivni mashinada bu haligi davlat uncha foyda qilmas bu mashinadan, lekin davlatimizning obro'si uchun yaxshi. Masalan, Shtushni 3ta 4ta chiqadi o'sha italiyalarda ham, lekin taniydi. Masalan, ha, Lamborghini esa Italiya, qani bizda ham vaqtlar kelib haligi shunaqa mashinasi ham Muratti desa, ha, O'zbekiston desa yaxshi-ku. Har qanday yangilik insonlarga, qolaversa yurtiga albatta foyda keltirish kerak. Bu borada ham qahramonimizning qarashlari o'ziga xos ekan. Bu soha shuni yaxshi yana bir tomoni borki, turizmga ham ancha rivojlantirish mumkin. Sababi qiziq turist nima uchun keladi? Bir joyda qiziqarli narsa bo'lsa keladi-da, turistlar ham kelib, hansa mashinani ko'rganib boramiz, o'sha mayli Samarqand milliy obidalarimiz, bu ham qo'shilsa, menimcha rivojlantirsa kerak. Ta'bir joiz bo'lsa aytish mumkin, O'zbekistondagi dastlabki avtokar paydo bo'ldi, lekin uni hujjatlashtirish, ruxsatnoma olish kabi jarayonlar ko'pchilikni qiziqtiradi. Bu borada ham Murodjonning fikrlarini bildik. Ko'pchilik so'raydi-da menga, aka, shuncha mehnat qilibsiz, shuncha umringiz ketibdi. Ha, bunga dokument qanaqa qilib olasiz? Dokument beramikan bu dan xodimlari desa, men aytaman, buni men hujjat olib minib yurish uchun qilmaganman. O'zimni birinchi nima? Shu mashinani yasalishimni isbotlamoqchi bo'lganman. Butun boshli avtomobilni qo'l bola usulda yasashning o'zi bo'lmaydi albatta. Yangi modelning og'irligi 1200 kg yetadi. Quvvati esa 180 ot kuchiga ega. Navbatdagi rejalar esa, bundan keyingi maqsadlarim agar ozgina bizga qo'llab-quvvatlab yuborsa, bundan ko'ra yengilroq mashina yasash keyingi maqsadim. Bunga biz uchun bizga yordam kerak, mablag' kerak. O'zim sharoitimda qilganim shu. Murodjon Umurzaqovning intilishi tabiiyki samarasiz qolmaydi. Umid qilamiz, uni qo'llab-quvvatlovchilar albatta topiladi. Vohijon Qalandari, Farhodjon.